2016 yildan buyon sportga bo'lgan qiziqish Asila Mirzayorovani katta marralarni zabt etishiga sabab bo'ldi. Tinimsiz harakat va muhtaram prezidentimizga berilgan va'dalar bugun bajarildi va u bundan mamnun. Taassurotlar juda ham yaxshi. Bu yilgi olimpiada umuman tarixda bo'lmagan natijalar bo'ldi. Bunaqa imkoniyatlar, sharoitlar hech qayta bo'lmaydi. Bizlarni yurtboshimiz shunaqa imkoniyatlar yaratib berdilar. Bugun shu olimpiadada oltin medal olishimizga ular juda ham katta sababchi insonlar. Biz hamma narsa bizga qilib berildi. Biz undan foydalandik. Yurtboshimiz yoshlarni oqlab oltin medalni qo'lga kiritdik. Yurtimiz faxri bo'lgan sovrindorlarni kutib olish marosimi bo'lib o'tdi. Unda vohamiz rahbari Murodjon Azimov tashrif buyurib, ularni muborakbod etib, maxsus sovg'alarni topshirdi. Bugungi tadbirda ishtirok etayotgan barcha yoshlarimiz. Xabaringiz bor, joriy yilning 28-avgust, 8-sentyabr kunlari Parijda 17-chi yozgi paralimpiya o'yinlari bo'lib o'tdi. Albatta, joriy yilgi paralimpiya o'yinlarida mamlakatimiz sportchilari 26 medallarni qo'lga kiritdilar. Bundan barchalaringiz xabardor. 10 oltin, 9 kumush, 7 bronza medali. Umuman vatanimiz, O'zbekistonimiz shuncha davlat, ya'ni 206 davlatlar ichida medallar reytingida 13-chi o'rinni egalladilar. Aytishimiz kerakki, shu paytgacha paralimpiyalarimiz tomonidan bu kabi ulkan tarixiy natija qayd etilmagan. Albatta, ushbu yutuqlar zamirida muhtaram prezidentimizning sportga, yoshlarimizga bergan yuksak e'tiborlari turibdi. Joriy yilning 28 avgustidan 8 sentyabrga qadar Parij 17 yozgi paralimpiya o'yinlariga mezbonlik qildi va unda yurtimiz sportchilari delegatsiyasi safida qashqadaryolik 8 nafar para sportchi 6 sport turidan 21 litsenziya bo'yicha bahslarda ishtirok etdi. Para yengil atletika bo'yicha ayollar o'rtasida uzunlikka sakrash bellashuvlarida ishtirok etgan qahramonimizning onasi qizining yutuqlaridan mamnun. Qizimda bu muvaffaqiyatlari O'zbekistonimizga yaratilgan shart-sharoitlar deb o'ylayman. Qizimda olimpiadada ketishdan oldin bergan va'dasini bajarib, yurtboshimizga bergan va'dasini bajarganda men ona sifatida juda xursandman. Bu xursandchilikda nima desam, hayajondamiz, nima qilib berish qiyin. Bu O'zbekistonimizni birinchi oltin medali paralimpiya sportchi birinchi oltin medalni qo'lga kiritdi. Paradzyudo bo'yicha erkaklar o'rtasida J2 klassida 90 kg vazn toifasida ishtirok etgan qashqadaryolik Dovurxon Karamatov bronza medalini qo'lga kiritdi va ikkinchi bor paralimpiya o'yinlari sovrindori bo'ldi. Qanaqa bo'ldi jarayonlar? Qiynalmadingizmi? Qanaqadir sizni kayfiyatingiz ko'taradigan motivatsionli holatlar bo'ldimi? Motivatsionli holat apamanlar. Dadam birga borib keldilar. Trener bo'lib. Alomar otam shu borlariga ming shukr, qavm qarindoshlarimni, O'zbekiston prezidentimizga katta rahmat. Ular tokimimiz mana hozir ajoyib kutib oldilar. Bu kishiga ham katta rahmat. O'zbekiston xalqiga va Qashqadaryo Koson tuman xalqiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ayni damda Qashqadaryo viloyatimizning faxri bo'lgan paralimpiyachilarimizni tantanali ravishda kutib olindi va ularga muhtaram prezidentimizning maxsus sovg'alari, avtomashinalar va xonadon kalitlari tantanali ravishda topshirildi. Ana shunday e'tibor, e'zoz ularni yanada shijoat bilan ishlashga, sportimizni esa jahon arenalarida bayrog'imizni ko'tarishlariga zamin yaratadi.